Assalomu alaykum, to'rdagi barliq roman anglag'uvchi do'stlar. Biz Abdumet Xo'ja Abdullah Qarqash yozgan Zulmatli tuproq romanini o'qib, Poshshaxonning o'zining chechanchivarligi, tadbirkorligi, so'zmanligi va ingliz tili, rus tiliga mohir bo'lishdek alayliklari bilan rus restorandan xizmat topgan yeriga kelib to'xtagaydik. Endi davomini o'qiymiz. Hada, yiliqi harbiy amaldor Jakub Peryovich bu yerga ancha kelmamda. Jakub Feryovich? Ha, heliqi paxta eksport şirketining bosh paychikimi? Shu Viktoriyaga tul boratdi u. Bu yergami tula kelatdi. Katta nima u? Haftaning oldida kunda kelganchilik qilatdi. Bu yaqinlarda xizmat ishi bilan sirtqa chiqib ketgan bo'lsa kerak. Bu bir necha kunda uni ko'rmadim-g'u. Ular shu gapni deyishib turganda, tamoq zaliga kutilmagan bir mehmon kirib keldi. Poshshaxonning yuragi qartta qilib o'zini asta daldiga olmoqchi bo'ldi. Qeyrishqandek, heliqi yakchashma yoshda o'zining kichik bo'lgan bir yevropalik ayolga xushamat qilgan peti kirib kelyotdi. Kutkichi qiz oshxonada turgan Poshshaxonni chaqirib, Poshshaxon anglamasqa silib turdi. Kutkichi Poshshaxonning yoniga kelib, heliqi ikki mehmonning oldiga berishni alayda tapalab uningga aytdi. Mustafa. Bu Poshshaxonning yolg'on ismi edi. Avu apandini ko'rdingmi? Yanida Yevropalik ayol o'tirgan. Ko'rdim. U restoranimizning aziz mehmoni. U chapilini shundoq silkib qo'ysizlar tutamlab pul tushadigan odam. Uning ko'nglini chigib salma. Xizmatini yaxshi qilsang, sening yillik maoshingni berib silishi mumkin. Tez borg'in. Poshshaxon bir oldiga, bir keyniga desib, ustozi Akbarxonning o'limiga sabab bo'lgan bu qotilning o'zini tunib qilishidan, shundaqla uningga bo'lgan o'chmanligidan g'azablangan ham qo'rqqan holda ularning oldiga to'ymay berib qoldi. Ko'nglingiz nim tortadi ekan, xonim, dedi Poshshaxon tamtirgan holda yakchashmaga qarashdan ansirab. İngliz ayol o'zining tilda ravon gap qilgan bu balaga zo'qi kelib, uning bilan bir necha eg'iz paranglashdi. Yakchashma u kuni qattiq mas bo'lib ketgachga, bu qitim uni tuniy olmagan bo'lsa kerak, xonimning xo'sh bo'lganiga qarab tang hijiyib o'ltiratdi. Poshshaxon ko'zining quyruqida yakchashmaning o'zini tuniy olmaganligini ko'rib, yuragi joyiga tushdi. Poshshaxon hili rus tilida, hili ingliz tilida ularga so'z qilib, ularning qattiq maqtishiga erishdi. Ularning biri brandi, yana biri vodka ichib xilila qizib qilyotdi. Bulupmu xonim baldurlar tangshilib qolg'ashqa, Poshshaxonni to'xtamay maqtab bekla uchiravetdi. Ular tamoqni yeb bo'lib mangar cheg'ida, heliqi yakchashma sentroligan peti Poshshaxonni chaqirib, portmaldan bir tutam pulni sug'urib, uning quliga tutqizib turib kulib aytdi. "Yuraysan yigit, bundan keyingi savdo ishimda menga sendek yordamchi lozim bo'ladi. Xohlasang men bilan birga ishla. Menga tarjimonlik qilib bersan. Men hozir muhojirlar mehmonxonasida turman. İsmim Antoniy Yekirevich. Esingda tutib ol. Bu yerdagi bir yillik maoshingni men bir oydali berib etaman. Men haftaga qolmay Leningradga qaytaman. Tumirni qizig'ida so'qib ol yigit." Hurmatli Antoniy apandi, albatta sizni izlab boraman. Uning ustiga men tumirchilikni obdan bilaman. Qarab turing, qiziq tumirni qandoq bozganligini ko'rib qolasiz tixi, dedi Poshshaxon vaznili qilib javob qaytarib. Yakchashma Poshshaxonning ma'nili qilib aytgan so'zni asla tushunmaydi. U Poshshaxonning bu javobidan nihoyat xursand bo'lib, xonimning dolisidan olganicha daldangshib chiqib ketdi. Poshshaxonning ko'zlarida qisos o'ti yilqinjaydi. "Bu qonxo'r qotil. Odam o'ltirib, yana texi ko'chada xiraman mingvatqiningni. Qarab tur, bütün hisobni olmasam, turkmanlarning qandoqligini endi ko'rasan. O'z vataningda yurishmay bu yerni xarob qilganning jojisini endi ko'rasan. Qarab tur." Poshshaxon kutkichi qizga qo'lidagi puldan birni odamigarchi qilib sundi. Qizchaq intayin xo'shal bo'ldi, chunki bu pullarning har bir parchasining qiymati yuqori edi. "Hada, vodkalarning ichida eng qiymati, eng esili bormidi?" deb so'radi Poshshaxon kutkichi qizdan. "Albatta bor. Qarg'ina, avu haraq ishkobining eng ustida tizilg'ini shu. Uning bir shishisila bizning bir yillik maoshimizga yiqilishidi. Qo'limdagi mavi pulga uningdan kelami?" Kutkichi qizchaq Poshshaxonning qo'lidagi pullarni olib sanashga boshladi. "Ozoda keladi ekan, unda qimmat vodkani olib nima qilading?" "Birsiga so'qilmoqchidim. U menga bir ishni qilib bermoqchi bo'lgan." "Ha, mundaq degina. Undaqda sana kelish bahasida birini olib beray."
Kütkichi qiz poshshaxonni ergashtirib, haraq setishga mas'ul xizmatchi bilan deyishib, uningga eng dangliq vodkadan birini arzon bahoda ilib berdi. Uning qo'liga yana pul ochdi. Poshshaxon yenidagi puldan yana birini sug'urib ilib, kütkichi qizchaqqa tanglab, "Xo'jayin so'rsa meni tuyuqsiz kasal bo'lib qopdi deb qo'ying. Men berib dadam bir xo'sh qilib etay" deguncha sirtqa yugurib mangdi. U shu yugurgunicha ballar maydamchilik qildigan joyga berib Tillaxonni topdi. Uning qulqiga jiddiy bir nimalarni deb uni ergashtirib shaharlik doktorxona tarafga qarab yugurib ketdi. Poshshaxon doktorxonaning saranglarni davolaydigan bo'limini obdan biletdi. Chunki ustozi Akbar xonni uyidagileri bu yerga akilib davolabmi baqqan edi. Poshshaxon shu chaqda bu yerga bir qitim kelgan bo'lg'ashqa, ikkalan udul doktorxonaning orqa hovlisiga joylashgan bu joyga yetib keldi. Poshshaxon ufqisining quluqiga pichirlab qo'yib, o'zi aldirab doktor ishxonasiga kirib ketdi. Çaşları ak kaplagan, közge yuqur gradusluq közeynek taqib olgan rus doktor üstelge eңişkenice bir nimelerni hezvatatdi. "Doktor, çatak çıktı, akam o!" Poshshaxon yolg'ondan jiddiyleşip ketgan bo'lib, to'xtamay hasiraytdi. "U kiyimlerini yirtib uyni bishiq kiyyotidi." "Nima? Qaysi uydagi kasal?" Doktor darhol beshini ko'tarib jiddiyleşip ketgan Poshshaxonga tikildi. "Yo'q, akam bu yerda emas, u bizning uyda doktor. O'tganda qishingiz akelgan. U 2-3 kunda mana mushundaq asablashib hammamizni qo'g'laydi. Uni uxlatadigan dorisi tugabdikan. Shu doridan bersangiz bo'ptikan", dedi Poshshaxon ruscha so'zlab bichara bo'lgan qiyofatda. Doktor o'rnidan turib kasallarning tarixi saqlanadigan arxiv ishkovi tarafga mang'ash Poshshaxondan so'radi. "Akangni bu yerga qachon akelgan? Ismi nima?" "Ismi Akbarxon. Qachon akelgan bo'lg'uydi?" Asta. Poshshaxon beshini qashlab o'ylangan bo'lib turdi. Shu chaqda to'satdan bir bola eshikdan aka, tez bo'l, chatoq chiqdi" deb hasirg'incha qo'lida 100 yuanlik puldan birini ko'tarib, ishxonaga kirib keldi. "Voy, yana nima ish bo'ldi, ukam?" deb so'radi Poshshaxon uydagi ishlardan ansirgan qiyofatda. "Akam zodil bo'lolmadi. U qo'liga pichoq elib uydagilarni qo'g'layotdi. Anam bu pulga tezroq dori olsun" deb Tillaxon shundoq deb bo'lib pulni akasining qo'liga tutqizdi. Doktor Türkmenchini astola biletdi. U Tillaxonning so'zini tushundi bo'lg'ay, ishkop ichidagi arxivlarni tezdan aqtirishga boshladi. "Ismini Akbarxon dedinglarmi? Bu yerga qachon kelgan?" dedi doktor arxivlarning yon yuzidagi yoziqlarga inchiklik bilan qarag'ash. "Hey doktor aka, bizga rahim qiling. Doringizni faqat bir qitim ishkudak berib turing. Oldi bilan uni ufultib ondan harvuga bisib bu yerga kelayli." Poshshaxon shundoq degach, qo'ldagi 100 yuanlik pulni doktorning yanchoqqa silib qo'ydi. Doktor atrofga bir qarab etib, qo'lidagi ishni to'xtatdi. "Hey, aslida ukulning unim yaxshi edi. Bo'pti, sizlarga faqat bir qitimla yetgudak dori beray. Akanglar tinchlanganda eng yaxshisi uni bu yerga kelib kelinglar." Doktor shundoq degach, belvig'idagi oshqushni sharaqshitib, sug'urib ilib, yandagi uyga mangdi. Poshshaxon bilan Tillaxon doktorning keynidan tang agishib, dora bar uyga billa kirdi. Doktor qulpaslangan javobni ichib, ichidan bir quta dorini ilib qog'ozga to'kiyotganda, Poshshaxon o'zini o'ngdisiga tashlab put etishga boshladi. Doktor zodi nemish bo'lganligini bilolmay qo'ldagi qog'ozga to'kilib bo'lgan 2 tal dorini tugibla Tillaxonga sundi. Andin qo'ldagi dora qutisini uchisidagi xalatining yanchuqiga soldi. "Ola bu dorini. Endi bu akang nim bo'lgandi?" dedi doktor oldida to'lg'inib yetayotgan Poshshaxonni aldirab tekshirmoqchi bo'lib. "Akamning mushundaq tutqoqlik kesili batdi. Sel turib o'ngshilib ketadi." Tillaxon ruschani obdan bilmisimi, doktorning nima deganligini tushungan edi. Shunga u turkman tilida shundaq deb javob bergach, doktorga yaqin kelib akasining putini ching tutishib bergan bo'ldi. Degandek Poshshaxon minut qolmay ko'zini o'g'lab o'rnidan turdi-da, Tillaxon bilan ushqandek yugurib doktorning yenidan chiqib ketdi. Ular doktorxonaning darvozasidan chiqib bo'lib, yandagi ko'chaga kirib to'xtab birdam demini oldi. "Bo'ldimi ukam?" "Qandaq bo'ladi aka? U degan mening ko'nglim tusa." Ikkaylan qo'llaridagi bu bir qutining ichida liq dora borlig'ini ko'rib kulishib ketdi. Andin ular muhojirlar mehmonxonasi tarafga qarab yo'l oldi.
Muhacirlar mehmonxonasining oldida ikki askar qurolliq post turayotdi. Chunki bu yerga ruslarning eng katta boylari yoki harbiy amaldorlarlar tushalaydi. Ularning jismoniy va mol-mulkining bexatarligi uchun bu mehmonxonaga kirib chiquvchilar tizimlatib qattiq tekshiriladi. Pashshaxon iliq yakchashma savdogarning o'zini chaqirganligini aytsa, qarovul askarlar yakchashma bilan aloqalashib uni albatta kirgizib yetadi. Lekin Pashshaxon ishlarning keyingi oqibatini o'ylab boshqacha plan tuzdi. Ular mehmonxonaning orqa yon atrofini kuzatib, orqa timining kishilarning o'ltiraq uylariga tutishadiganligini bildi. Shuning bilan ular kechda shu orqa tomdan seyrilib tushadigan bo'lib, arg'amchi tashlaydigan yerni obdan pilalib uyiga qaytishdi. Ular uyning eshigini ichidan etib etib, vodkaning him etilgan eg'izini tig' bilan tik siziq shaklda kesib, uning eg'izidagi sulyo bilan qoplangan qismini ustalik bilan ochdi. Shisha eg'iziga pugutga tiqilgan bo'lib, ular do'kondan olg'ash kelgan maxsus vodkalarning eg'izini ochadigan burmizmon oshqush bilan vodkaning eg'izidagi pugutkini avaylab sug'urib elib, iliqi kuchlik tinishlantirish dorisidan 20 talchini so'qib unda qilib shishining eg'izini quyib berdi. Andin pugutkini qaytadan o'rniga silib, asli holatiga kelgandan keyin shisha beshiga o'ralgan so'lya o'ralmini yana burunqidek chandurmay o'rniga akilib, kesilgan yerni shilim bilan atdi. Qaramoqqa vodkaning eg'izi ichilmagandek holatga keldi. Ular bu ishni tugatgandan keyin rastiga chiqib 5 litrlik bir boqqa benzin qachlab tayyor qildi. Egiz tomdan arg'amchiga eslib chiqib ketar chog'ida qiynalib qolmaslik uchun arg'amchini har yarim metrda bir tuguna qilib tayyor qildi. Ishlar puxta tayyorlandi. Eğir namoz sham bo'lganda ikkalan hiliq egiz tomga yenidagi daraxt orqali yamishib chiqib, qo'lidagi arg'amchining bir uchini daraxtga mahkam bog'ladi. Andin bu arg'amcha bilan mehmonxonaning orqa hovlisiga seyrilib tushdi. Mehmonxona hovlisida odamlar ko'rinmaydi. Tillaxon beliga esib olgan bakni quliga elib to'xtatib qo'yilgan bir qora mashinaning ostiga kirib, shu yerda mo'kinicha Pashshaxonni saqlayib turdigan bo'ldi. Pashshaxon kiyimlarini tuzashtirib, qo'lida vodkani ko'targunicha mehmonxonaning orqa hovlisiga ochilgan kichik eshik orqali binoga kirib ketdi. U kutkichi rus mulozimlardan yakchashimning yotog'ini qiynalmayla tepib eshikni yenik chekdi. Kim? Eğir uyqudan uyg'ongan yakchashimning esnab aytilgan ovozi anglandi. Antoni apandi, bu men. Abiyam restoranda siz bilan ko'rishgan kutkichi Mustafa. Ha, senmiding? Eshik ochildi. Uy ikki eg'iz bo'lib katta bezalgan edi. Yakchashma Pashshaxonni safoga o'tirishga taklif qilib, o'zi uxlash kiyimi bilan daldang shiginicha karvetining beshidagi sigarini ilib tutashtirishga boshladi. U atdiganda ishib tangshilib qolg'ashqa, ko'zlari chala uyqudan qizarib, qapoqlari sangalab ketgan edi. "Ha, bu kech kelib qopsan-ku", dedi yakchashma sigarini sho'rg'incha esnab turib qo'sh yoqmagan holda. Sizga buni olg'ash keldim, efendim. Sizga ishlasam deyman. Mavu gaping joyida bo'ldi, yigit. İngliz ablaqlar hadislar to'xtam deb yozma materiallarni ko'zimga chaynab ho'qilyapti. Ularni sen ko'rib tushunaladi ekansan-ku, dedi yakchashma uning qo'lidagi vodkani ko'rib xo'shalliqdan hijoyg'inicha. Tishtivitman efendi, undaq to'xtam deganni. Yiroysan yigit. Qo'limni so'g'itsang pulning ko'zi sana qarab turmaydi. U shundaq degunicha Pashshaxonning qo'lidagi vodkani qo'liga ilib markasini ko'rib taxim xo'shal bo'lib ketdi. Kela, ikkimizning hamkorlik uchun birdan qoqqayli. Yakchashma ishkovidan burmusmon oshqushni ilib vodkaning eg'izini ikki to'lg'oqla echivetdi. Qorg'inasini, pulingning hammini buni xashlabsan. Uning ustiga bu men eng omriq ishkan. Yakchashma shundaq deb qo'lidagi vodkani ikki romkaga qo'yib, birini Pashshaxonning oldiga qo'yib qo'ydi. Andin o'zi Pashshaxonning oldiga kelib o'ltirdi. Pashshaxon ichidagi yana bir uyda odam bo'lib qolmasin deganini o'ylab, uningga javoban parang qildi. "Iliq xonim ko'rinmaydi-ku, xo'jayin." "Ha, umu. U degan elchixonada ishlaydigan bir buzuq. U tig'i hilili ketdi", deb kulib ketdi. Yakchashma qo'liga romkani ilib, "Qini, kila g'albimiz uchun." Yakchashma qo'ldagi romkani birdamda ko'taribdi. Pashshaxon uning chiroyiga zangsilib turadi. Yakchashma vodkani hutib gelini azroq qirdi.
Təmi əcəb açıqı bunun. Yoki ağzım bir qandaq bo'lib qoldimi ya? Podshoxning so'qib ketgan yuragi bir oz joyiga keldi. Balki mijozingiz bo'lmasa kerak xo'jayin. Ha, sen ishmabsan-ku. Men tixi bala xo'jayin. Sizning bexatarligingiz uchun buni qat'iy eg'zimga olmayman. Men bugundan boshlab sizning qo'g'dug'uchingiz xo'jayin. Hey, seni ruschani nädin o'rgangan bo'lg'oytding? Karomat bol ekansan. Yakchashma uning oldidagi vodkani ko'tarib etdi. Dora haqiqatan kuchlik edi. Shundoq qilib Dora kuchini ko'rsatishga boshladi. Yakchashma qo'ldagi romkani bir yonga qo'yib qo'yib, endi gap boshlab turishiga ovozi tushib ketib, o'ltirgan yerida xo'rak tortishga boshladi. Podshoxon uning ismini atab bir qancha qitim chaqirdi. U uyg'onmadi. Podshoxon uni nuqib baqdi. Engikiga shaplaq silib baqdi. Yakchashma yanala xo'rakka tushib ketdi. Podshoxon yotoqning eshigini yerim yepib qo'yib, darhol Tillaxonning yoniga yugurib chiqib, uni yotoqqa boshlab akirdi. Tillaxonmi Yakchashmaning uxlab ketganligini ko'rib, ishonmagandek uni nuqib baqdi. Yakchashma cho'chqidek xartildab uxlab yotdi. Podshoxon bakdagi benzinni qo'liga elib og'zini ichishi Tillaxonning kalisiga bir xiyol keldi. "Aka, oldirmay turg'in. Bu Tunguzning yinini aqturayli. Bular shuncha yiroqdan kelib bizni bulg'an yerda biz qarab tursak bo'lmaz." "Bo'pti, aqturayli." Ular Yakchashmani uxlash kiyimini aqturmay, udul kiyim ishkovidagi isib qo'yilgan kiyimlarning yonchug'ini aqturishga boshladi. Podshoxon uning portmelini topdi. Tillaxon ko'zini yumib ochguncha 3-4 xirim chamdonlarni aqtirib, ichini quruqdab bo'ldi. Chamdonning ichida qog'oz material, kiyim-kechakdan boshqa hech narsa yo'q edi. Shu chog'da Tillaxon yugurib berib Yakchashma yotadigan karavotning ostini ko'rib boqmoqchi bo'ldi. Karavot cho'ng bo'lg'achqa Tillaxonning kuchi yetmadi. Buni ko'rib Podshoxon ufqisiga yordamlashib karavotni yonga o'rib o'ngdisiga qildi. Karavotning ostida hech nima yo'q edi, lekin karavotning osti qismiga chiroyli bir qora xurum chamdon tiniqliq turardi. Ular bir-biriga ma'nili qarshi bu chamdonni ajratib ilib, kichik qulupsini buzib, eg'izini ochdi. Ular chamdonning ichidagilarni ko'rib, hang-tang qilib o'z ko'zlariga ishonolmay qoldi. Chamdonning ichi bog'lam pulga liq to'lgan edi. Ularning yuragi silib, putquli titrashga boshladi. Ular sal hushini yiqqandan keyin chamdonning eg'izini ching etib bir yonga qo'yib qo'yib, benzinni Yakchashmaning beshidan quyishga boshladi. Yakchashma beayni o'likdek hech nimani sezmay uxlab yotdi. Podshoxon bakdagi yerim bo'lgan benzinni karavot ishkoplarga to'kib bo'lib, ufqisi Tillaxonga ishorat qildi. Tillaxonning sarangi tutgan qo'li bir oz titrashga boshladi. Buni ko'rgan Podshoxon Tillaxonning qo'lidan sarangini ilib o'zi yoqmoqchi bo'ldi, lekin mushu topda Podshoxonning qo'li tuzuk qolashmay yotdi. "Nim bo'ldi aka? Yoqatiz?" dedi qusurlab Tillaxon. "Qo'lim bormayotdi shu," dedi Podshoxon saranga tilini qopdan neri tutib turib ikkilangan holda. "Amsa chamdan ilibdi mang'aylimi aka?" "Shunda qilsaqqa bo'ladi, biroq," dedi Podshoxon jiddilashib nim qilarini bilmay. "Bu rus cho'chqisi shuncharoq yerdan kelib yurtimizni qo'rqmay ozoda bulang-talang qilgan yerda biz nimada qo'rqatdik aka?" deb yel soldi Tillaxon o'zining qo'rqib sarangini yoqolmag'ini yushirib turib. Podshoxon bu gapni anglab bir oz yenikchigandek bo'ldi, ham putqulga jon kirib qaddini ruslab oldi. "To'g'ri deding. Ustozimning xun qarziga to'lgan bu tunguzni choynab purkvassam dardim chiqmaydi." Podshoxonning g'azabdan tishlari kirishib ketdi. "Sening jajang mushu bir tal saranga." U shundoq deb saranga tilini vashda yaqinicha Yakchashmaning it beshiga tashladi. Shundoq qilib bu qitimliq roman anglatishimiz mushagichi bo'ldi. Xayr xo'sh.